Qadrdonlar, endi yog'ochni davri o'tdi, do'stlarim. O'zbekistonni qaysi viloyatdan bo'lishlaridan qat'iy nazar sizlarga konteyner mahsulotlaridan tom yopish xizmatlarini taklif qilaman. Hozir biz Farg'onadamiz, do'stlar. Ustaga bitta ko'rsating ishlarimizni. Akalar, 28 metrgacha bo'lgan joylarni tutumsiz konteyner mahsulotlaridan tomlarini yopib beramiz. Endi, do'stlar, yog'ochni izlab bozorga borib, laboni qadar договор qildi, umuman keragi yo'q. Pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar, ustakalarimizni o'zlari sizlarga chiroyli qilib, materiallari hamma yo'q ichida qilib, uylari tomini mana shunaqangi konteyner materiallardan qilib beradi. Do'stlar, biri to'la tomi bilan yopib ketaman deydiganlarga tunikasini o'rnatib berish xizmati bilan metr kvadratini 180 mingdan qilib beramiz. Yoki shu turishini, do'stlar, metr kvadratini 150 mingdan qilib beramiz. Uni ichida, akalar, materiallari ichida, usta haqi ichida, 12 ta viloyatga yetkazib berish hammasi ichida. Agarda sizlarga ham xuddi shunaqangi tom yopish xizmati kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldirganman.